Salom ekansizlar. Ayrim bemorlarimizda shu burundan nafas olish qiyinligi bo'ladi va bosh og'rig'i bo'ladi. Endi burundan nafas olish qiyinligi bosh og'rig'i berishi mumkin, sabab bo'lishi mumkin. Ayrim holatlarda sabab bo'lmaydi, ya'ni nevrologik bosh og'riqlar bo'ladi, lekin burundan nafas olish qiyinligi uni kuchaytirishi mumkin. Sabab bo'lmasa ham, lekin kuchaytirishi mumkin. Bugun bemorimizda ham xuddi shunaqa epizodalarda bor. Hozir bemorimizni o'zidan so'raymiz, nima bezovta qilishini eslatmoqchiman. Agar sizda burundan nafas olish qiyinligi bo'lsa, operatsiya qildirmoqchi bo'lsangiz, tez-tez angina bo'lsangiz, operatsiya qildirmoqchi bo'lsangiz, yoki burningizda shakli o'zingizga yoqmasa, quyidagi keltirilgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, maslahatimga kelishingiz kerak. Mayk, boshlang. Nafas yetishmovchiligi, kechqurun uxlaganda nafas kirmagan, faqat yotgancha. Qachon kirmaydi? Taxminan 5-6 yil. Nafas olishga qiyin. Kechqurun uxlolmayman, xon yetishmasligini. Men ham gapirishdan shu burun bilan gaplashaman. Bemorimizni man ko'rganman, bemorimizda burun to'soq qiyshalligi bor, hali ko'rsataman sizlarga ham. Shuncha yaxshi nafas olmaydilar va undan tashqari bosh og'riqlari bor, nevrologik bosh og'riqlari, lekin burundan yaxshi nafas olmasligi hisobiga u kuchayib ketadi. Bugun septoplastika, ya'ni burun to'sig'ini to'g'irlash operatsiyasi mo'ljallangan umumiy og'riq sedantish ostida. Tayyormisiz? Sen tayyormisiz? Mana azizlar, bemorimiz o'zi operatsiyani stolda ko'rganimizda mana burun to'siqlari qiyshib, chig'anoqlar kattalashgan. Bu tomonda ham qiyshiqlik bor. Burunni ochamiz, xudo xolasa. Operatsiyani foydasiga yetib, qiyshaygan burun to'sig'ini to'g'riladik, xudo xolasi bemor chotkina hisoblanadi. Burun ochildi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, burunni erkin qiling.